Meni qo'llarim kichkina. Men narsalarni to'kib tashlashni xohlamayman. Meni oyoqlarim kalta. Iltimos, sekinroq yuring, toki men siz bilan birga yura olay. Yaltiroq va chiroyli narsaga degsam qo'llarimga urmang. Men buni nimaligini tushunmayman va buni bilishni istayman. Siz bilan gaplashganimda menga qarang. Shunda sizlar meni rostdan ham eshitayotganingizni his qilaman. Mening his-tuyg'ularim juda ham ta'sirchan. Kun bo'yi menga iltimos, g'azab qilmang. Menga xato qilishimga ruxsat bering, lekin bunda men o'zimni ahmoqlardek his qilishimga imkon bermang. Mendan yig'ib qo'ygan yotoq o'rnim yoki chizgan rasmim mukammal bo'lishini kutmang. Meni shunchaki buni sinab ko'rganim uchun seving. Men kichkina ko'rinishdagi katta odam emas, balki bolaman. Ba'zida nima deyayotganingizni tushunmayman. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Iltimos, meni faqat qilayotgan ishlarim uchun emas, balki meni shunchaki men bo'lganim uchun seving.